qarsillagan somsa qatlamalarni maza qilib yeyishni yaxshi ko'radigan, hali turmushga chiqmagan erkatoy qizlarimiz uchun dum-dumaloq xamir yoyaman deb qiynalib o'tirishingiz ham shart emas. Qo'limni qizartirib boshqa xamir yoymayman devoradigan darajada qattiq xamir qoramayman. O'rtacha yumshoqlikda xamir tayyorlab 5 minut tindirib yoyishni boshlayman. Yoygan xamirimiz dumaloqmi, uzunchoqmi umuman farqi yo'q. Tishlaganda to'kilib ketadigan qavatli va yanada qarsildoq bo'lishi uchun masilkani aynan shu 72 va 80% margarinlarni birgalikda eritib xamirimizga ayamasdan surib olamiz. Xamirni ikkita chetini o'rtasiga olib kelib, bu safar margarinni nomiga eritib buklagan joyimizga surib olamiz. Xuddi ko'rsatganimdek o'rab ikkiga bo'lib, shu ikkita xamirni yana ikkiga bo'lamiz. Jami 4 ta bo'ladi. Ikkitasini ustma-ust qilib birinchi qo'limizda, keyin esa jo'vada yoyib olamiz. Muhim qoidasini aytaymi? Ko'p un sepmang, ustidan qattiq bosib yoying. Nachinkasini aytmasam ham bilasiz, o'zingizga yoqqan, xohlagan nachinkadan foydalansangiz bo'ladi. Birinchi xamirni ustiga hamma nachinkani solamiz, ustiga ikkinchi xamirni yopib, chekkalarini buklab, ustidan tuxum oqini surib, kunjut sepamiz. Oldindan yaxshilab qizib turgan pechda 220 darajada pishirib olamiz. Shunaqa ham qarsildoq, ham yumshoq, og'izda eriydigan pirogimiz tayyor. Tayyorlab ko'rib rahmat aytishga, meni qidirib yurmaslik uchun podpiska tashab qo'ysangiz xursand bo'lardim.